Sabır bu azizler qiyinchilik, tangchilik kelgan mahalda sobit turib o'zini ushlash. Sabrda turish. Sabrlik bo'lish. Sabr odatda ulamolar nazdida bir nechta turga bo'linadi. Bugun 3 tasini eslatib o'tamiz. Sabr 3 xil. Ya'ni musibatga sabr qilish, ma'siyatdan sabr qilish, to'atga sabr qilish. Uchta turli bo'ladi azizlar. Musibat bilamiz. Har qanday musibat bo'lsin, bunga sabr qilishlik talab qilinadi. Qanaqa musibat bo'lsin, bunga sabr qilishlik kerak. Musibatda katta kichigi bo'lmaydi azizlar. Katta kichigi bo'lmaydi. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payovzalning boylaydigan ipi uzilib ketishlik ham bir musibat, unga ham inna lillahi va inna ilayhi rojiun deganlar. Kichkina xoh u ma'naviy bo'lsin, xoh iqtisodiy bo'lsin, hammasi bir imtihon. Buning uchun albatta odam, har qanday mu'min musulmon sabrlik, qanoatli bo'lishlik kerak va bu sabri evaziga mukofotni umid qilish kerak. Yoki bo'lmasa ma'siyatdan sabr. Ma'siyatdan sabr degani gunohlar qilishlikdan saqlanish. Bunga ham sabr kerak. Bir insonni bir xonadonga qamab ustini qulflab bunga hech qanday gunoh qilishni imkoniyatini bermasak, aytaylik unga ichkilik bermasak, biz u odamda ichmayapti deb ayta olmaymiz. Icha olmayapti deb aytamiz. Imkoniyati yo'q. Lekin hamma narsani bilib turib, imkoniyati bo'la turib, shunday ma'siyatni ko'rib, shundan o'zini saqlab olishlik uchun katta sabr kerak, taqvo kerak. Allohning to'ati uchun ham sabr kerak. Mana kelamiz, tahorat olamiz, kirib o'tirishligimiz mana shu to'at, itoat uchun ham sabr kerak. Umuman mu'min musulmon odam har qanday holatda o'ta sabrli bo'lishlik kerak. Esimizdan chiqarmasligimiz kerakki, Alloh haqqazza va jallani ham as-sabur ismi borligi. Hech o'zingizga savol berib ko'rganmisiz? Alloh sabr qiluvchi. Alloh haqqazza va jalla qanaqa sabr qiladi? Musibat yetmasa. Har qanday musibatni bartaraf qiluvchi zot, dard berguvchi, shifo berguvchi o'zi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shunga javob berganlar. Aytadilarki, aziyatga Allohdan ko'ra sabr qiluvchi bo'ladigan zot yo'q dedilar. Aziyatga, odamlardan bo'ladigan aziyatga Allohdan ko'ra sabrliroq zot yo'q. Alloh o'zi yaratgan bandasi unga kimadir sherik qilsa, kufr keltirsa ham sabr qilib Alloh taolo uni ofiyatli qilib uni rizqini beradi dedi. Qayerda ko'rdik kofirlar yashaydigan yurtda havoni bekitib qo'yganini, quyoshini to'xtatib qo'yganini. Alloh sabr ila hammasiga berar ekan. Biz shundan o'zimizga xulosa olishimiz kerak sizlar. Har qanday holatda sabrga intilishimiz kerak. Sabrli bo'lishimiz kerak.